Bugun bizada Cobalt. Qaranglar, 9000 yurgan Cobalt bu, yangi. 9000 yurgan. Barabanlardan ham ko'rsanglar bo'ladi. Yerda nima muammo, bilasizlarmi? Ручной baland. Bo'sh, bo'sh chiqib yotdi. Salonga ручной tros kirgan joyi bor. O'sha salondan ko'pchilik регулировка qiladi. Effekt ja zo'r emasda. Mana shuni регулировка qilsanglar, ochib qo'yib, mana shu yerdan регулировка qilsanglar, mana shuni ko'tarsanglar, mana shu baraban плотный roq kiradigan bo'lsa, ручной bir degani tortiladigan bo'ladi. Salondan регулировка qilgandan ko'ra mana shu baraban tarafdan регулировка qilgan foydasi ko'proq. Bilmaganlarga yengillik, bilganlarga eslatma. Sog' bo'lasizlar.